Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli Gullanrak obunachilari, bormisizlar, omonmisizlar, chorva ishqibozlari. Mana bugun Xorazm viloyati Gullan tumani mol bozoridamiz. Bugungi sanamizda aytadigan bo'lsak, 18 yanvar, haftaning bozor kuni, yurtdoshlar. Ho'kizlar tushiraveramiz, bir qator qo'ldan kelgancha ko'rib boraverasizlar. Xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Katta ho'kiz, kichkina ho'kiz, hammasini tushiraveramiz bir qator, yurtdoshlar. Ko'z tegmasin, bugun mollarimiz ko'p. Bo'lmasa videolarimizni boshladik. Ana bo'lmasa boshladik videolarimizni. Подписаться bo'lmagan akalarimiz uchun подписаться bo'lib qo'yishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Layklarni bosib o'tiraverasizlar. Bir qator tushiraveramiz yaxshilab. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangizlar, yo'q aytib qo'ymaysizlar, yurtdoshlar, kanalimizni. Ana. Qancha tursa aka ho'kizni? 25. Necha tish ekan bu? Buzmaganmi? Voy jonivor, tish buzmagan ekan. Boza qanchaga qo'yyapti? 22. Taraziga nega so'radimi? So'ramadi. 22 million so'rayapti. Nomer qoldiramizmi qiziqqanlar? Shart emas. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Ana do'stlar, 22 millionga bozor 22 millionga so'rab turibdi ho'kizimiz. Ele tish buzmagan deydi akamiz. Bellari ham zo'r ekan, uzun. Sifatli narsa ekan jonivor. Yonib turibdi bu, yonib. Nomerlarni qoldirmadi akamiz. 25 million so'm baho aytilib turibdi, 22 ga bozor so'rayapti, yurtdoshlar. 1.35 bo'ylari. Yaxshi savdosi bo'laversin akamiz. 23 million so'm baho aytilib turibdi. Endi o'jaga o'xshaydi, ha? Ya tish buzganmi? Ha, ikki tishmi? Ikki tish buzgan ekan, yurtdoshlar. 22 million so'm baho aytib, bozor qancha qo'yyapti? 20 million so'rabdi. 20 millionga. 1.20, 1.30 bo'ylari, yurtdoshlar. 20 million toza so'rab turibdi ekan. Bizimizga gap yo'q. Yaxshi usta, savdolar bo'laversin. Qancha aytyapsiz o'giz? 25. 25. Necha tish ekan bu? Buzma, o'jakmi? O'jak ekan. Bozor qancha qilyapti bozor? 21. 21. 25 aytilib turibdi, ha? 21 ga deyin so'rabdi. Endi tish buzmagan. Sifatli narsa ekan jonivor. 21 millionga deyin so'rab turibdi. 1.30 bo'ylari. Do'stlar. So'rang, so'rang. Gurlarik. Yaxshi, savdolari bo'laversin. Assalomu alaykum, mas'ulli, savdolar bo'laversin. Assalomu alaykum, savdolar bo'laversin. Yaxshimisiz? Shukur, shukur, yaxshi. Qancha tursa aka? 25 so'm. O'jakmi nima? Ya, ne netsa ko'p tushirmay qo'yamiz. 20 so'rayaptirman. Necha tish ekan bu? Ha, o'jakmi? O'jak ekan, yurtdoshlar. 1.30 bo'ylari ana. Korobkalari zo'r narsa ekan jonivorni. Yosh narsa. Qa nomer so'mi qoldiramizmi qiziqqanlarga? 88 dan 62 43 33. Ana yurtdoshlar. Video nomeriga murojaat etaverasizlar. Gullanning molimi? Gullanning moli. Ho'kiz ekan ana. Yaxshi savdolar bo'laversin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Azam, qalaysan jo'ra? Yaxshimisan? Elimizga bir Ayt. 22 aytibmiz, 22. 22. So'rayapman. Nima aytyapti? 20 ga. To'rsa to'rsini. To'g'risini aytay, bu xalq ko'radi buni. O'ynamay so'ra, o'ynamay. Yo'q, bo'lmaydi. Ya, rahmat, rahmat, bo'lmaydi. Ya, bo'lmasa. Ha? Ha. Eli o'jak mi? Ava, sementalni chatishgan narsa bu. Chatishgan gibrid narsa ekan. 22 aytib tursiz shunda? Ava, bahasi 22 aytib turibdi. Baza qancha qilyapti? 19 19 oy so'rabdi. Toshla. Bo'ylari ham 1.30 dan ziyod ana. Sifatli narsa ekan. Qiziqqanlar nomer qoldiramizmi? Sotamiz. Yaxshi savdolar bo'laversin. Yaxshi, bugun odamlarning kayfiyati ham hammasi zo'r ekan, do'stlar. Bir qator chiqib boraveramiz qo'ldan kelgancha. Yosh ho'kiz, katta ho'kiz hammasini qo'shib turaveramiz. Assalomu alaykum, yaxshimlar. Yaxshimisiz? Savdolaringiz bo'laversin. Birga olsun. Qancha aytib tursiz? 20 aytdim. 20 million so'm baho aytib turibdi ana. Bu 25 bo'ylari. Baza qanchaga qo'yyapti? Valla 16, 16 yarim so'rab. 16 dan o'tdimi? Ha, 16 yarim so'rab. Bitari qancha buning bitari? Bitari 17 bo'lsa beraman. 17 bo'lsa bitadi. Nomer qoldiramizmi qiziqqanlarga? Ey, yo'q, nomer. Shart emas, ha? Ya nomer bersang yarim oqshomda boraveradi. Yog'i? O yarim aytamiz-ku bo'lmasa. 8 soat ish vaqti deb. Yaxshi usta, haqshingiz. 125 bo'ylari. 17 bo'lsa bitadi deyapti. Ya tishimizmi o'jak o'xshaydi, ha? O'jak ekan. Yaxshi savdosi bo'laversin akamiz. Mana yurtdoshlar, savdosi bo'lib turibdi ekan. 19 olingan variantlardan yurtdoshlar. Sifatli narsa ekan jonivor. Bo'ylari baland, 1.35 bo'ylari. Mana yurtdoshlar. Qancha bo'lsa bitadi buning, usta? Sotacasizmi? Yarim bo'lsa 500 so'm berganda beraman. Ana yurtdoshlar. O'zi 19 ga olibdi. 19,5 bo'lsa bitadi. Ana shu akam so'rab turibdi. 19 250. Qaysi? Ha, yaxshi. Yaxshi. 19 250. Yarim dedi, yarimni qo'ydim. 19 Baqira ayak qo'ysa 100 ming 100 ming aqlab bir so'rang shundan 50 ming so'm qo'shing. Qo'shing. Bering endi. Ber endi. Bering shappat. Ber. Ana shu savdo. Sen shunga to'lichasan o men. Xayrli mol bo'lsin. Qo'ldan xayr toping. 19 300. 19 300. O'ktam aka savdoni cho'tka etib qo'ydingiz o'zi. Turasan uni. Suqda. Suqda deng. Assalomu alaykum. 9 yarim deydi, men 50 ming so'm chiqartiribman. Ne bilay. 50 ming so'm bilan ishi bitdi. Hem biza Ana yurtdoshlar. 19 300 savdo pishdi. 15. Baza qancha so'rayapti baza? 12,5 million so'rabdi ana yurtdoshlar. 12,5 milliongadan chiqdi. Bitari qancha? Bitari. 13 bo'lsa beriladi. Nomer qoldiramizmi? Ha, yaxshi, haqsing aka. 13 bo'lsa bitadi deydi ukamiz. Qancha aytyapsiz? Bu ham bir yerdami? 17 ekan. 15 ga so'radimi? Bitari, buning bitari qancha? 15 dan o'tsa yarimmi yo 200 mi? O'tsa bo'ldi, ha? 15 dan o'tsa sotiladi yurtdoshlar. Yosh ho'kizlarimizdan qo'shib tushiraveramiz bir qator. 15 dan o'tsa bityapti deyapti ukamiz. 120 bo'ylari. Yaxshi savdosi bo'laversin, nomer qoldirmadi. Qancha aytib tursiz? 20 so'm. 20 million. Baza qancha qilyaptir bozor buni? 17 qo'ygan ham bo'ldi, 16 yarim ham bo'ldi. 16, 17 har xil ekan. 16dan 17 ga deyin so'rab turibdi. 20 million baho aytib turibdi. 125 bo'ylari bor. Eli o'jak-ku. Eli o'jak ana yurtdoshlar. Nomer qoldiramizmi qiziqqanlarga? 93'ten 93 dan 072 18 80 072 18 87 7. ekan. Telefon etaverasizlar. Gullarning molimi ekan? Gullarning moli ekan. Yaxshi savdolar bo'laversin. Yaxshisizlarmi? Savdolar bo'laversin. Qancha aytyapsizlar? 18. 18. Ikkovi bir yerda emasmi? Yo'q. Nima 18 aytib turibdi. Yosh ho'kizlar. Bozor qancha qilyapti buni bozor? 16 300. Bitari qancha buning bitari? 17'dan qaytib beramiz. 17 dan qaytib beriladi yurtdoshlar. Sifati narsa ekan jamoa. 120 chamalab boradi bo'ylari. Suzganda shopib qo'ymaydi. Aka erkaklik lekin haqiqatdan yashiram netib aytib Size to'g'ri bo'lsa shop turamiz. Yo'lqinib turadi-ku so'z sizga tomon bo'lsa. Assalomu alaykum. Tarixga muhrlaymiz, tarixga. Nomer qoldiramizmi usta? Qiziqqanlarga 99'da 99'li 015 015 68 38. 68 38 nerдің mali ho'kizi? Navoiyniki. Navoiyning ho'kizi ana. Sotilib ketsin iloyim. Telefon etaverasizlar akamizga. Savdosi bo'lib ketsin. Necha so'm aytib tursiz aka? Assalomu alaykum. 16. Baza qanchaga qo'yadi? 13, 13 yarim. 13, 13 yarim. Bitari qancha ekan, bitari? 14. 14 bo'lsa bitadi. 1.15lik bo'ylar ana. Yosh ho'kizlardan 14 bo'lsa bitadi deb turibdi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bir likelarni bosib o'tiraverasizlar yurtdoshlar. Gullandiki. Yaxshi savdolar bo'laversin. Yurtdoshlar chiroyli ho'kizlarimiz turgan ekan. Bular hozir baholarni bilishga harakat etamiz. Sifatini. Qancha aytdingiz usta? Assalomu alaykum. 17 aytib 17. Bozor qancha qilyapti bozor? 15 yarim. 15 yarim? 16 o'tdi. 15 yarim 16 ga deyin so'radi oxiri. Ana yurtdoshlar. Gibrid ho'kizlarimiz yurtdoshlar. 15 15 yarim milliondan 16 ga deyin so'rabdi. 17 million so'm baho aytibdi. Qiziqqanlar nomer qoldiramizmi usta? Yaqin aytamiz, bahasi bor. Yaxshi. Aha. Sifatli narsa ekan jonivor. Nerning moli edi? Gullandiki. Gullandikmi? Sifatli narsa. Yaxshi. Savdolar bo'laversin. Savdolar bo'laversin. Assalomu alaykum. Qancha aytibsizlar? 25. Eli o'jak tish buzmagan. Tish buzmagan o'jak 25 million so'm baho aytibdi. Bozor qanchaga qo'yyapti bozor? 20 so'radimi? Yaxshi. Assalomu alaykum. So'rabdi deydi, o. 20 ga so'rabdi. 20 ga. Tish buzmagan. Ana yurtdoshlar. 20 millionga deyin baho qo'yib turibdi bozor. Ko'chaga chiqmagan ekan, sal o'rkakroq deydi. Bo'ylari 125 dan ziyod. Shu bola nima qilsa tushirdi. Telefon nomer qoldiradi. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, qancha tursa aka? 23. 23. Aytib turibdi ana. Eli o'zi. Gibridmi deyman, ha? Gibrid narsani. 23 million baho aytib turibdi. So'rayaptirmi bozor? Qancha so'rayaptir? So'rayapti, har xil so'rayapti. Biri 19 deydi, biri 20 deydi. 19 dan 20 millionga deyin chiqdimi? Ana yurtdoshlar. Gibrid ho'kizimiz. Ilib ketmek. Yesang olaman jo'ra. Yo'q, bitmaydi u. Qancha so'rayapsiz aka? 19 dan so'rayapsiz. Qaytib beryaptim selgani. Nerдің малы екен? Lenin kolxozning malimi? Ana akamiz gibrid ho'kiz olib chiqibdi. 19 ga so'ralib turibdi bozorda gibrid narsa. Siz emas. Xabardan bo'lmasa. So'rayapti 19 ga. Yuvosh ekan ha, ina jonivor. Ha. 125, 120 bo'ylari. Eli o'jak. 11 oylik deysizmi? 11 oylik o'jak ekan. Qana usta, nomer qoldiramizmi qiziqqanlarga? Ayting. 94 dan. 94 dan. Ayting, ayting. Ayting. 233 50 17. 233 50 17. 50 17 ana. Telefon etaverasizlar. Lenin kolxoz dedingizmi? Lenin kolxozining ho'kizi ana, gibrid. Sifatli narsa ekan, yuvosh jonivor. Soddalar bo'lib ketsa ekan bizning. Esimmi YouTube'ga chiqasan. 6700. Qancha aytyapsizlar? Qancha aytyapsiz? 22 so'm. 22 million ana. Qancha qilyaptir bozor? Qancha so'rayaptir? Bozor 19 so'm so'radi. 19 millionga so'rabdi ana yurtdoshlar. Eli tis buzgan o'xshaydi, ha, buzmaganmi ya? Ikki tis buzgan ho'kiz ana. 19 so'rabdi dedingizmi? 19 million so'rabdi ana. Ikki tis buzgan ho'kizlarimizdan tashlanib turibdi jonivor ana. Zo'r o'zi. Zo'r vaj, o'zimizning местный vajda bu. Sifatlarni. Yaxshi savdolar bo'laversin akamizning. Savdolar bo'laversin, ukam. Qalaysan, jaldirsanmi? Shukr, shukr, bo'ladir. Qancha aytyapsan, uka? Buni 15 deb aytib qo'ygan ekan, kechirib beramiz. 15 million. Kami bor. Bor, kami. Qanchaga so'rayapti bozor? 13, 13 yarim so'rabdi. 13, 13 yarim. Bitarincha buni, bitari. Endi sal chiqsa beramiz aka. Salgina tama ko'p emas, ha? Sal tamam bor aka. Salgina tamasi bor ekan. Jonivor. Semizlik, nechana gapi yo'q molimizda. Boqish kerak endi, boqib Bog'ot oyuna kelib turgan ekan, ha? Yuvosh ekan buni. Yeb ichari zo'r. 100% garantiya ekan. Qorindan ma'lum buni. Yeb ichari zo'r ekan. Ana. Yaxshi. Qiziqqanlar nomer aytasanmi aka? Nomer 93 99 dan ekan. 99 dan 114 114 85 85. 85 85 ana. Yeb ichishina garantiya. 100%. Uyda mol bor ekan yana. Endi ha, izi bor buning, ha? Bor, tug'iladi ekan. Izi bor ekan. Qacharam, ho'kizi. O'chagan beridan bor ekan. Beridan bor. Ukamizga telefon etaversan. Nerdan edi uka? Prododa ekan. Prododan ekan. O'zam Gurlan Prododan. Yaqin. Bemalol murojaat etaverasizlar ana. Qacharam, ho'kizlar ham bor ekan. Bir gapirsangiz apay. Qancha? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qancha tursa aka? 13 aytdim. 13. Aha. 11 so'rab turibdi. 11 so'rayaptimi? Berib, ova, 11 yarim berib olaver deyaptim. Ana yurtdoshlar. 11,5 bo'lsa bitadi. Ova. 11,5 ana. Ichari sovlig'i pisandli. Ana. 1.15lik ana. 11,5 bo'lsa bitar ekan. Yeb ichishina garantiya. Eldina qo'yganda yeydi chatirdatib. Любой narsa. Любой погода deydi, любой года yuradi. Ооба. Yil saylamaydi deysiz ғой. Аяқ, yil oy saylamaydi. Savdosi bo'laversin akamizni. 11,5 bo'lsa bitadi deydi. 11 so'ralib turibdi bu qizimiz. 1.15lik boylar. Assalomu alaykum, yaxshilik. Qancha tursiz? 15. 15. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor 12. 12 million. Bu yurtdoshlar, orqadan semizroq, 1.15, 1.15dan ziyodroq bo'ylari. Yurtdoshlar. 15 aytilib turibdi. 11dan 12 millionga deyin so'ralib turibdi. Shu qizimiz. Ya savdolar bo'laversin. O'gitcha qancha uka, o'gitcha? 15 mi? 15 so'm ekan. Qancha so'ralsiz aka? 12 million. 12 million 200. Dayı beraver. Bering, bermay to'g'rilashsa. Нормальный baho lekin. Assalomu alaykum. Kaldırsizmi? 12 million 200 so'ralib turibdi. Ko'rib kelsa bering dayı. Al. Usta sen tirik insan. Bu hayotda bor ekansan. Bitari qancha mana usta, bitari? Bitarini aytib. 13 so'm. 13 so'm bitari. 12 200 ga so'rab turibdi, ha? 12 ham so'rayapman. Yaxshi. Yaxshi qizlarimizdan. Menimcha tish ham buzg'on yaxshi bor bu qizimizda. Yaxshi, savdosi bo'laversin. Yana yurtdoshlar, yaxshi o'qizlarimizdan sifatli. Ana aka qancha aytib o'tirsiz buni? 16. 16 million. 7 oylik o'jak. 7 oylik. 7 oylik o'jak ekan yurtdoshlar. Ha, bozor qancha qilyaptir buni bozor? 3,5 qo'ydilar. 13,5. 200 chiqsa berajakmiz. Bitari. Qanchadan? 14dan sal qaytib beramiz. 14 dan sal qaytasiz. Sifatli narsa ekan, yaxshi emas. 14 dan sal kam. Ana yurtdoshlar. Nomer qoldiramizmi qiziqqanlarga? Qoldiramiz 93dan. 93 dan 282 282 63 39. 63 39. Nerдің өгізі? Proda kolxoz. Proda kolxozining o'gizi ekan yurtdoshlar. Akamizga murojaat etaverasizlar bemalol. Mana 14 dan tushib beramiz deydi ana. 1.15 dan baland bo'ylar yurtdoshlar ana. Sifatli o'giz. Yaxshi usta, savdolar bo'laversin. Bahosini aytaverasizmi aka? Assalomu alaykum. Bahasi 14. 14. Bozor qancha qilyaptir bozor? Bozor 12, 12dan pastroq. Patal 12 dan chiqdimi? Ava. Bitari qancha uni? Bitari. Bitari shu aynog'imdan so'rasa beramiz. 12ningmi? Ava. 12ning aynog'ini so'rasa bitadi. 1.15 dan ziyod bo'ylari 12 dan sal o'tsa bitadi deb turibdi akamiz. Ozgina tamasi bor ekan. Yaxshi savdolar bo'laversin. Akam necha so'm aytibsan? 15. 15. 15. Bozor qancha qilyaptir buni bozor? Bozor 13, 13 asrab. 13 dan oshdimi? Bitari qancha bitari? Bitari 14. 14, bitari 14. Pasi bo'lmaymi, pasi? Kelishib beramiz. Yurtdoshlar, 1.20lik bo'ylari. 14 dan pasi bo'lmaydi deydi qo'y. Ya, savdolar bo'laversin. Nomer qoldirib berasanmi ya? Qoldiraydi, qoldiravering. 99. Avo, tunim boshqa bozor edi bu, boshqa bozor ekan. Aytaver. 99. 99 dan 416. 416 46. 446. Ha, 440 qaytadan aytaylik shuni. 99dimi? Ha, 99. 446. 446 92. 92 89. 89 ana. Nerning o'gizi? Navoiyning o'gizi ekan ana. Ukamizga murojaat etaverasizlar ana. So'raverasizlar. 14 ga bitcha dedim buni? 14 ning pasti bitami shunda? Bitadi, ha? Ana. Kami bor. Yaxshi. Ana yurtdoshlar, shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' salomat bo'lasizlar, kanalimizdan uzoqlashmanglar.